Assalomu alaykum yurtdoshlar. Mana bugun Lider Auto City'dan mashina 23 yanvar kuni oldim. Bir kunda yechimlarini hal qilib, hujjat rasmiylashtirib, mana kovrik, benzin, mana bizada mana yutuqlar aksiyasi bor ekan. Aksiyaga qatnashib, aksiyaga qo'yishdi. Xodimlar hammasi tezkor, yaxshi. Harakatlari rahmat. Bir kunda 3-4 soatda mashinamni chiqazib tayyorlab berishdi. Xodimlar hammasiga minnatdorman. Yurtdoshlarimiz mana Lider Auto City'da mashinalar bor. Bir kunda yechimlarni hal qilib berishyapti. Aksiyalari bor. Omad kelsa mana Damaz yutamiz, qolgan Aladdini, har xil mana bitovoy texnikalarimiz bor. Men shunisidan xursandman. Aksiyaga qo'shilganimdan. Ana Lider Auto City'miz Capital Bank bilan hamkorlikda ishlar ekan. Ana bizlarga 10% anaqa kredit, boshlov kredit anaqasi bilan hamkorlikda mashina olishimizga yechimga osonlik yo'li bilan yordam berib kelishmoqda. Ular uchun ham katta rahmat. Xizmatlari uchun rahmat. Har bir mehnat qilayotgan shetdagi Lider Auto City xodimlariga minnatdorman. Rahmat. E'tiboringiz uchun.